Hop, savolda nima deyapti? Which of the following intracellular substances is most likely to increase immediately after exposure to this agent? Ya'ni molekulyar biologlar studying signal transduction etapta appearing agent to human cells that activates G protein dependent phospholipase C. Yani phospholipase C aktivlansa G protein fosfolipazani aktivladi. Shunda fosfolipazani aktivladi va uni natijasida hujayrani ichida qaysi ion ko'p, ya'ni qaysi ion etilu konsentratsiyasi oshib ketadi. Fosfolipaza C aktivlansa degan savolni beradi. Qaysi javob ekan? Kalsiy. Qachon bitta ikkita retseptor ayta olasizmi shu retseptorda ishlaydigan? Kimni esida? Bu yerdagi hamma fiziologiyani o'tgan. Qaysi retseptorlar aynan fosfolipaza C ni aktivlanishiga sabab bo'ladi. Ya'ni fosfolipaza C degani IP3 da ishlaydi deganida. IP3 da ishlaydigan biror bir retseptor aytinglar-chi. V1 bilan H1 kelasi. Aha. Yana fosfolipaza C siklik aminosga tegishli emasmi? Yo'q, u boshqa. Cyclic AMP boshqa. Bizda ikkita yo'l bor edi. Cyclic AMP bilan ishlaydigan va IP3 bilan ishlaydigan. Anaqa edi. Bu yoqda cyclic AMP bilan ishlaydigan ikki xil funksiya bor edi. Birinchisi plus, ikkinchisi minus ta'sir ko'rsatadi cyclic AMP. Ya'ni bularni esingizda bo'lsa, birinchisi IP3 bilan ishlaydiganini biz oldingi bitta MMdan savol degan narsa bor edi esingizda bo'lsa. M dense. Ha. Esingizda? Ya'ni bitta MMdan o'zingi tashlab ol. Ya'ni H1, alfa 1, V1, EM1, M3 bularning hammasi IP3 da ishlaydi. Sizlarga tushdim. Xo'p, cyclic AMP ga minus ta'sir ko'rsatadigan MAD bor edi. Ikkili faqat hammasi. Qolgan hammasi, demak, cyclic AMP ga musbat ta'sir ko'rsatadi. Tushunarlimi sizlarga? Ya'ni bularning hammasi demak IP3 bo'yicha ishlaydi. Mana. Demak, boshida GTP aktivlandi, PIP mana aktivlangandan keyin bizda IP3 hosil bo'ladi. IP3 endoplasm reticulum ichidan kalsiy chiqishini kuchaytiradi. Kalsiy chiqishini kuchaytiradi va shu bilan birga, demak, protein kinase C keyin aktivlanadi. Demak, fosfolipase C IP3 ni hosil qildi, IP3 kalsiyni oshirdi. Kalsiy konsentratsiyasi oshgandan keyin protein kinase C aktivlanib, keyin biror bir funksiya bajaradi. Ya'ni smooth muscle contraction bo'ladi, ya'ni qisqaradi simlarimiz. Mana hammasi ketma-ketligiga bu yerda ko'rsatilgan. Demak, M1, M3, V1, demak, H1 va alfa 1 retseptorlar demak, hal etganimizdek, aynan shu bilan ishlaydi ekan. Va undan tashqari bizda yana angiotensin 2 bor, TRH bor, tiroid, ya'ni bu narsa, mana bu narsada fiziologiyada, endokrinologiyada o'tilgan edi. Savol bormi? Hozircha yo'q, mana.